Assalomu alaykum qadrli obunachilar, hurmatli futbol muxlislari. Mamlakatimiz futboli g'alvirni ko'taradigan pallaga yetib keldi. Yakuniy nuqta 12-noyabr kuni bayrog'imiz tushiriladi va o'sha mamlakat futboliga yakun yasaymiz. 2022-yilgi mavsum yopilish marosimini guvohi bo'lamiz. Darhaqiqat bu yilgi mavsum tamomila boshqacha bo'ldi, qiziqarli, bahs-munozarali vaziyatlar ham shu asnoda bo'lib o'tdi. Xullas, mana ushbu video murojaatim so'nggi tur oldidan bunyodkor jamoas futbolchilari hamda rahbariyatiga, murabbiylar shtabiga, hamma-hammasiga, qo'yingchi bunyodkor jamoasi atrofidagilarga. Bilamiz, so'nggi tur doirasida hal qiluvchi bahsda bunyodkor jamoasi Toshkentning Paxtakor jamoasiga qarshi maydonga chiqishadi. Barchani yodida bo'lsa kerak, bunyodkor jamoasi Nabahor jamoasi bilan bo'lgan uchrashuvda, qarshining Nasaf jamoasi bilan bo'lgan uchrashuvda qay darajada bir harakat qilganligini, jonini Jabborga berganligini guvohi bo'ldik. Va shu mehnatiga yarasha mukofotlandi, qarshida ochko olishga Namanganni Toshkentda yengishga muvaffaq bo'lishdi. Bu bilan qaysidir ma'noda o'sha chempionlik intrigasiga ham ozmi ko'p hissalarini qo'shib berdilar. Biz bu borada bunyodkorga e'tirozimiz yo'q. Murojaatim shundan iboratki, hurmatli bunyodkor jamoasi vakillari, hurmatli rahbariyat. Biz bilamiz, Qashqadaryoda qarshiga borib, Nasafga qarshi bo'lgan uchrashuvda qanaqangi voqealarni ko'rsatganliklaringizni. Futbolchilar Nasafga tish tirnog'i bilan kurashdilar. Nasaf jamoasi so'nggi soniyada kirib ketayotgan golini hatto qo'l bilan olib chiqishgacha bordilar. Buni guvohi bo'ldik. Aynan mana shunday matonatni, mana shunday mardonavorlikni, mana shunday shaffoflikni Paxtakorga qarshi o'yinda ham qilib berishlarini tarafdorimiz. Agar sizlar haqiqatdan ham bugungi kunda ijtimoiy tarmoqlarda futbol muxlislarini bitta ibora bo'lmoqdaki, Paxtakor jamoasi muxlislaridan tashqari holatda bunyodkor shunchaki rasmiyatchilik uchun maydonga tushadi, hech narsa kerakmas bo'lgan o'yinda o'yinni Paxtakorga tuhfa etadi va Paxtakorni chempion qiladi degan gap turibdi. Biz ishonamizki, bunyodkor osonlikcha mag'lub bo'lmaydi va Nabahorga qarshi qay darajada o'sha tabir joiz bo'lsa yotib olib vaqt cho'zib bo'lsa ham g'alaba qozongani kabi qarshida Nasafga qarshi kirib ketayotgan to'pni qo'li bilan olib chiqib mardonavorlik ko'rsatgani kabi hamma ishni qilishadi darvozalari daxlsizligini saqlash uchun. Biz bunga ishonamiz va bunyodkor jamoasiga omad tilab qolamiz. Bunyodkor jamoasi rahbariyati Qashqadaryolik minglab muxlislarni o'sha kuni yig'latdilar. Minglab muxlislarni. Birgina ana shu qo'l bilan o'ynalgan vaziyat hali Qashqadaryolik muxlislarni ko'p va xo'p yodlarida qoladi. Mana shu xatti-harakat bilan sizlar jamoani chempionlikdan mahrum qildinglar. Qaysidir ma'noda hali hayot oldinda. Lekin Namanganlik, Nabahor muxlisi bo'la turib, men ochig'i bu mavsum Nasaf jamoasi garchi Kubokda Nabahorni yenggan bo'lsa-da, Nasaf jamoasi Superligada agar chempion bo'lganida ochig'i Nabahor chempion bo'lgan kabi xursand bo'lardim. Afsuski, so'nggi tur unaqangi holatni koeffitsientini tushirib yubordi. Ko'pchilik Nasafni Neftchi jamoasi chempionlikdan mahrum qildi deyshyapti, lekin aslini olganda Neftchi o'z ishini qildi. Bunyodkor bu yerda katta sahnaga chiqdi. Bunyodkor bu yerda yodingizda bo'lsa, so'nggi daqiqada Nasaf jamoasining hujumi gol bilan yakunlanayotgan paytda himoyachi kelib, qo'li bilan bu to'pni bartaraf etdi va yakunda penaltini esa Nasaf jamoasi a'zosi aniq amalga oshira olmadi. Xullas, bunyodkor, agar shaffof bo'lsangiz, agar haqiqatda bu chempionatda o'zbek futbolida nimadir maqsadingiz bo'lsa, kim uchun xizmat qilmayotgan bo'lsangiz, buni isbotlash uchun 12-noyabr kuni hammaga ko'rsatib qo'ying kimligingizni. Jamoa va uni muxlislariga omad yor bo'lsin.